Assalomu alaykum. Elektromobil sotiladi. Modeli GAC Aion deb nomlangan ekan. 2021-yil yangi elektromobil. Narxi 39 ming dollar aytilyapti. Bu avtomobil crossover rusumiga kiradi. Murojaat uchun telefon raqami 90lik kod bilan 349 52 67. The gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get